Yangilab universitetimizga sizlarni kutamiz. Kelinglar, har qachon bo'lsa shu irtibotlarni, munosabatlarni ko'paytirib, Xudo xohlasa davom qilaylik. Sizga ko'rsatilgan hurmat, ehtirom uchun sizga va jamoangizga katta minnatdorchilik bildiramiz. Sizga va jamoangizga sog'lik, salomatlik, mustahkam sog'lik, uzoq umr, Turkiya iqtisodiyoti, O'zbekiston iqtisodiyoti gullab yashnab, hamkorligimiz barqaror, abadiy bo'lsin. Rahmat. Amin. Hammalarimga rahmat tilayman, chuqur minnatdorchilik bildiraman. Rektor janoblariga bizlardan ko'p salomlar, hurmatlar, ehtiromlarimni yuboraman. Yaxshi yo'llar bo'lsin, oq yo'llaringiz bo'lsin. Hammalarga salomlar, sog' salomat bo'linglar. Rahmat, tashakkur.